Hammaga salom. Anchadan beri sizlar bilan ko'rishmagan edik. Adashmasam 2 yoki 3 hafta bo'ldi. Ya'ni mana shunday yuzma-yuz ko'rishmaganimizga demoqchiman. Va shu sababli mana shu video orqali sizlar bilan hol-ahvollashmoqchiman. Ya'ni nimalar bo'lyapti va nimaga yo'qolib ketdi, mana shular haqida aytib bermoqchiman. Shu qisqa qilib aytadigan bo'lsam, nimaga yo'qolib ketdim? Javob odatdagidek bandman. Endi qo'shimchasiga oxirgi paytlar yangi jarayon bilan band edim, kirishib ketgan edim va mana shu jarayondan chalg'imoqchi emas edim. Mana shu ensiklopediya kanalimdagi oxirgi videoni ko'rganlar e'tibor bergan bo'lsa kerak, umuman yangi, nisbatan noyob uslubda qilingan video va mana shu uslub uchun juda ham ko'p vaqtim ketdi, berilib qildim, yayradim, rohatlandim va mana shundan chalg'igim kelmadi. Shuning uchun sizlar bilan interaksiya qilmadim. Shu. Lekin bu hikoyani to'liq tushuntirib berish kerak bo'lsa, bir oy orqaga qaytishimga to'g'ri keladi. YouTube kanalimdan, mana shu ensiklopediya kanalimdan xabar keldi YouTubedan. "Voy, anchadan beri video qilmayapsan, kanaling muzlab qoladi bu ketishda" degan xabar keldi. Va haqiqatan ham ensiklopediya kanalimga kirib qarasam, oxirgi videoimga 5 yoki 6 oy bo'libdi. Video qilmayapman shundan beri. Yomon bu. Asosiy kanalim shunchaki muzlab ketishiga yo'l qo'yish yaxshi emas. Yangi tomoshabinlar uchun tushuntirib o'tishim kerak, ensiklopediya kanalim nima o'zi. Eski tomoshabinlarga binbor uzr, endi sizlar bilasizlar, lekin yangi tomoshabinlarga baribir tushuntirib berish kerak. Ensiklopediya kanalimni, bu mening asosiy kanalimni 5 yilcha oldin ochgan edim, bitta maqsad bilan. Ilm fanni ommabop tarzda tushuntirish maqsadi bilan. Ya'ni yoshu qariya hammasiga tushunarli bo'lishi uchun ochgan edim ilm fanni. Mana shunday sodda animatsiyalar bilan, qiziqarli, mana shu infografika bilan va hokazolar bilan tushuntirish uchun. Va bu ishni muntazam tarzda shu 3 yil, 4 yil davomida qilib kelayotgan edim. Lekin oxirgi paytlar qarasam, ayniqsa mana shu o'tgan yili qarasam, ilm fan yoritish bo'yicha O'zbekistonda ham yangi kanallar ochilgan ekan va bir chiroyli faoliyatini davom ettirayotgan ekan. Xuddi Topless kabi. Bilmaganlar uchun bilsanglar kerak, Topless kim? Rossiyada bitta Topless degan yigit bor, kanal. Mana shu talking head janrida, ya'ni gapiruvchi kalla janri, agar to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsangiz, ilm fanni yoritadi. Juda ham muvaffaqiyatli, mashhur, millionlab odamlar ko'rishadi. Va O'zbekistonda ham mana shunday mini Toplesslar bor ekan. Ko'p ekan, bor ekan emas. Misol uchun Texnoplov degan kanal yoqimli, ponchikkina yigit. Ponchik deganimda yaxshi ma'noda aytyapman, yomon ma'noda emas. O'tgan safar meni so'kishgan edi. Yoki yana bittasi bir narsa Wikipedia. Shunaqa. U ham ponchikkina, yoshi kattaroq, unchalik yoqimli emas, lekin zo'r mavzularda videolar qilyapti ekan va hokazo. Mana shunday kanallar ko'p ekan. Va qarasam, ularning videolari bilan mening videolarim o'rtasida korrelyatsiya bor. Mening videolarim mashhur bo'lgan paytda ularniki mashhur emas, meniki tushib ketib, mana shu 10-15 ming prosmotr bo'lib ketgan mavzularda ularniki juda ham yuqori. Ya'ni ochiq-oydin mening yo'nalishim qiziq emas o'zbekistonliklar uchun, mana shu ensiklopediya yo'nalishi qiziq emas. Ko'proq mana shu talking head janri qiziqroq va tushunsa bo'ladi. Ularning o'zbek tili ham boshqacha va hokazo. Shu sababli молодец, ilm fanni yorityapsizlar ekan, qo'lingizlarga mashal. Flag вам в руки. Davom etinglar bo'lmasam mana shu yo'nalishda. Mendan ko'ra ancha zo'r qilyapsizlar. Men bo'lmasam boshqa yo'nalishga o'taman, o'zim bilgan. Bu dinshunoslik deb qaror qilgan edim. Va dinshunoslik bo'yicha ham bir nechta videolar qilgan edim. Oxirgisi mana shu zardushlilik dini haqida. Dinshunoslik deganimda din, Alloh mana shunday qildi emas, yo'q. Akademik nuqtai nazardan, misol uchun dinning tarixi, kelib chiqishi va hokazolar. Mana shu yo'nalishda davom etgan edim, ensiklopediyamni, ya'ni almashtirgan edim. Va oxirgi videoim zardushlilik haqida umumiy tushunchalar, qachon kelib chiqqan va hokazolar. Va keyingi video ustida уже ishlayotgan edim, o'sha 5-6 oy oldin zardushlilikning amaliyotlari, tarqab ketgan amaliyotlari. Misol uchun Navruz bayrami zardushlilik dinidan kelib chiqqan to'laqon, lekin musulmonlar maza qilib nishonlashadi. Tushundingiz? Mana shu haqida video qilmoqchi edim. Va bu videoni to'laqon shu aniqroq qilish uchun zardushlilik dinida qanaqadir professor bo'lgan bir 80 yoshli ayollik bilan, 80 yoshli ayol bilan konsultatsiyam bo'lish kerak edi. Vaqtni belgilab kelishib qo'ygan edik, lekin bu ayol meni fonariga qo'ydi, oxir oqibat kelmadi.
kelishilgan konsultatsiyasiga. Bu haqda menimcha fikrimni sizlar bilan ulashgan edim. Menimcha o'lib qoldi shekilli bu ayol o'ta qari edi deb hazillashgan edim. Chunki aks holda nima sabab konsultatsiyani bekor qilish kelmasligi, to'g'rimi? Axir gunoh-ku uni dinida ham o'zini dini bo'yicha konsultatsiyani e'lon qilib o'zi kelmasligi. Bilmadim. Shu sababli xullas video qolib ketdi, qilmadim va pauzada qolib ketdi. Keyin Skeptik kanaliga o'tib ketib, Skeptik kanalda bir nechta videolar qilib, xullas ensiklopediya kanalim esdan ham chiqib ketdi, vaqtim ham bo'lmadi. Va oxiri mana shu YouTubedan kelgan xabardan keyin bo'pti video qilishim kerak deb o'zim endi mana shu videoga o'tirib matn yozishni boshladim. Bir ocha oldin. Lekin baribir ensiklopediya kanalimga kirib, statistikasiga qarasam, bu enasini emsin dinshunoslik ham unchalik mashhur emas ekan. Mening dinshunosligim har holda men olib borayotgan. Chunki statistikaga qarasam, mana shu ko'rilgan videolarimda tomoshalarning aksariyati o'zimning tomoshabinlarimdan. Ya'ni mana shu Skeptikdan kelganlar yoki mana shu sizlar Telegramdagilar. Ya'ni qanaqadir yangi tomoshabin o'zi qiziqib YouTube'ga dinshunoslik haqida yozib mening kanalimni topishi nihoyatda past. 1 yoki 2% xolos. Qolganlari barchasi o'zimning eski tomoshabinlarim. Men faqatgina o'zimning eski tomoshabinlarim uchun video qila olmayman-ku, to'g'rimi? Mening maqsadim bilimni berib qo'yish, siz olib bo'lib o'zingiz keyin davom ettirasiz, to'g'rimi? Hamma narsani mendan o'rganmaysiz-ku. Ya'ni maqsad ko'proq yangi tomoshabinlarga ham buni ko'rsatish. Lekin yo'q. Кручусь в своем же колесе. Faqat o'zim uchun qilayotgan bo'lib qolyapman. Ya'ni tushundimki, yana menimcha sohani almashtirish kerak. Dinshunoslik o'xshamayapti deb o'yladim. Va keyin bir nechta tanishlarimdan so'radim. Nima maslahat berasizlar? Qanday soha borki O'zbekistonda yaxshi tushuntirilmagan va men tushuntirishim mumkin yaxshiroq qilib, chunki mening tanishlarim biladi qaysi sohalarni men yaxshi tushuntiraman. Va mening ushbu tanishlarim deylik barchasi falsafani nima qilishdi? Falsafani zabul, prerekomendovali, tavsiya qilishdi. O'sha o'zbek tili uchib ketyapti mendan. Yo'q, O'zbekistonda falsafani tushuntiradigan odamlar yo'qmi deb so'rasam, ha, yo'q deyishdi. Va haqiqatan ham YouTube'ga kirib, falsafiy terminlar yoki falsafa olimlarini yozib qidirib ko'rsam, o'zbek tilida yo'q, chiqmayapti hech narsa. Bo'lishi mumkin emas. Bu kecha eng mashhur mana shu falsafiy terminlardan biri bo'lgan paradoksni qidirib ko'raychi deb paradoks so'zini yozib o'zbek tilida xullas falsafada paradoks deb yozsam, paradoks degan kanal chiqdi. Va ushbu paradoks degan kanalda falsafa haqida podkast bor ekan. Falsafa nima degan mavzu bo'yicha. Zo'ru deb ko'rdim bu podkastni. Ko'rsam, tushundimki ahvol chatoq. Haqiqatan ham O'zbekistonda falsafani tushuntiruvchi qandaydir yaxshi bir odam yo'q ekan. Demak, bo'lmasam falsafa sohasini olamiz ekanda deb o'zimcha qaror qildim. Mana shu nishani tanladim. Va mana mavzu ham topildi. Falsafa nima? Falsafa haqida videolar qilmoqchi ekanman. Falsafa nimaligini tushuntirishdan boshlayman deb xullas mana shu mavzuni tanladim. Va mana tushundingiz xullas nimaga falsafa. Va endi e'tirozlar keldi, nimaga animatsiya qildim. Mana shunday animatsiya, multfilm. Javob juda oddiy. Mening eski videolarim uslubi 3-4 daqiqalik, oshib ketsa 5 daqiqalik va ilm-fan haqida bunday narsalarni bemalol mana shunday infografika bilan yoki boshqa qandaydir chizishlar bilan bemalol tushuntirsa bo'ladi. Lekin falsafa bunday emaski. Falsafa asosan gapirishga asoslangan-ku, laqillashga. Endi o'zingiz o'ylang, oddiygina mana falsafa nima bu? Uning asosiy 4 ta sohalarini tushuntirish uchun 10 daqiqa vaqtim ketgan bo'lsa, men 10 daqiqalik qanaqadir infografikalar ko'rsatmayman-ku, zerikib ketasiz-ku, shunchaki matnga qarab ekranda, to'g'rimi? Ya'ni qandaydir shu gapiradigan narsa bo'lish kerak personaj. Lekin mening ensiklopediyamning asosiy aytganimdek mohiyati bilim berishda, qandaydir shaxsiyatni ko'rsatishda bo'lmagan. Aynan shu sababli ensiklopediyamda men o'zimni ko'rsatmaganman. Bitta videodan tashqari yoki obuna bo'linglar, men mana shundayman, unaqaman, bunaqaman demaganman, reklamalar ko'rsatmaganman va hokazo. Chunki maqsad faqat bilim ulashish bo'lgan. Shu sababli agar falsafa haqida video qiladigan bo'lsam ham, kimdir gapirish kerak bo'lsa ham bu men bo'lmayman, chunki bu qandaydir g'alati bo'ladi, zid bo'ladi mening ensiklopediya kanalim g'oyasiga degan fikrga keldim. Va shu sababli bo'pti, men bo'lmasam ham hech bo'lmasam multfilm bashara bo'lsin degan qarorga keldim va shu sababli mana multfilm bashara qildim. Shunday e'tirozlar bo'ldi. O'zimda ham bo'ldi bu e'tiroz, to'g'risi. Nimaga
sinkronizatsiya bo'lmayapti. Labi o'zbek tiliga tushmadi mana shu animatsiyada. O'zim ko'p o'ylandim bu haqda va afsuski bu men hal qila oladigan muammo emas. Tilshunoslik O'zbekistonda unchalik rivojlanmagan va mana shu tilshunoslar, mana shu olimlar o'zbek tilining fonetikasini va hokazolarni mana shu sun'iy idrok bazalariga qo'shmagan. Shu sababli sun'iy idrok o'zbek tilini yaxshi takrorlolmaydi va men harakat qildim o'zbek tilida gapirtirishga, mana shu labini o'xshatishga. O'xshamadi. Labi qiyshayib ketyapti, tishlari chiqib ketyapti va hokazo. O'xshamadi. Bu mening muammoim emas. O'yladim, o'xshamayapti-ku, nima qilsam ekan dedim, lekin baribir bir gumonga keldim. To'xtabdi. O'zbekistonliklar qandaydir Disney multfilmlarini ko'rganda hech e'tibor bermaydi-ku, to'g'rimi? Disney multfilmlari o'zbek tiliga to'g'ri kelmasligini. Lekin maza qilib ko'rishar-ku. Menikiga ham e'tibor bermasa kerak deb gumon qildim. Lekin baribir odamlar e'tibor berishibdi. O'zbek tiliga ovozi o'xshamaganligi. Lekin uzr, men hal qila olmayman buni. Shu. Ba'zilari so'radi, nimaga o'zimni qo'ymadim? Bunga mana aytib o'tyapman, o'zimni qo'yish niyatim bo'lmagan ensiklopediyaga bu g'alati endi bo'ladi hozir agar o'zimni to'satdan qo'yishni boshlasam. Yana bilmadim. Nima deb o'ylaysiz? O'zimni qo'yaymi ensiklopediyamga, basharani? Butun ensiklopediya mazmunini buzib tashlamaydimi bu? Bilmadim. Shu. Mana shu butun mana voqea 11 daqiqa juda gapni aylantirdim, lekin shuni xohlagan edinglar. Xo'p, yana nimalar bo'ldi shu oy ichida? Ba'zi bir tomoshabinlar menga email yozishdi, qandaydir haqoratnomus e'tirozlar bilan. Nimamush men mas'uliyatli vloger emasman ekan. Ya'ni qandaydir so'kish, qandaydir shikoyat, nimaga men yo'qolib ketyapman, nimaga men bunaqa mas'uliyatsizman va hokazo. Endi bitta narsani tushuntirishim kerak, bu haqda ham ko'p aytganman. Menda azaldan o'zi mas'uliyat bo'lmagan vlogerlikka. Men vloger emasman, bu mening hobbiyim. Meni boshqa vlogerlarga taqqoslash katta xato. Boshqa vlogerlar bu ishidan pul topadi. Vlogerlik ularning noni. Vlogerlik mening nonim emas. Men mana shu YouTube'dagi video qilgan videolarimdan bir tiyin olmayman. Men bir tiyin deganimni qaysi ma'noda? Mana shu tomoshalardan, shu kimdir meni Amerikadan ko'rsa, kimdir meni Koreyalardan ko'rsa, mana shulardan barchasidan oyiga men $6 topaman xolos. $6 nima bu? 2 chashka kofe. Shu YouTube'dan yagona qandaydir asosli topadigan pulim bu mening muxlislarimdan. Ming bor rahmat mana shu muxlislarimga. Skeptik kanalining muxlislarim bor. Oyiga menga bir chashka kofe pulini berishadi. 1-2-3 $, oyiga. Mana shu odamlardan men bir oyda topsam $30-40 topaman xolos. $30-40 bir oyda nima degani? 2 ta abedim degani. 2 ta abed qilaman, tugaydi bu pul. Shu mening butun topadigan pulim. Bu topadigan pulimga qanchalik mas'uliyatli bo'lishim kerak? Tushunyapsizmi? Mas'uliyatli bo'lmayman. Agar pul topganimda, bilmadim, shu to'laxon mening hayotimga yetarli darajada pul topganimda YouTube'dan ham men ham o'xshatib sizga mas'uliyatli vloger bo'lardim. Har kuni Telegramda bir narsalar qo'yib, sizlar bilan interaksiya qilib, lekin yo'q. Shuning uchun bu shunchaki mening hobbiyim. Lekin tosh otib qo'yishim kerak, shunchalik mana mas'uliyatli vlogerni xohlaysiz ekan, o'zingizga ham bir boqib qo'ying. Mas'uliyatli vlogerni xohlaysiz ekan, o'zingiz ham mas'uliyatli tomoshabin bo'lishingiz kerak. Siz o'zingiz qanchalik mas'uliyatli tomoshabinsiz? Misol uchun bironta video sizga yoqsa, like bosib, mana shu video ostiga kommentariy yozib yoki shunchalik mas'uliyatli bo'lsangiz, bironta do'stlaringiz bilan ulashasizmi videolarda? Yoki shunchaki potrебительmisiz? Ya'ni ko'rasiz, like ham bosmaysiz, izoh ham yozmaysiz, shunchaki ko'rasiz, yo'qolib ketasizmi? Katta ehtimollik bilan siz shunchaki potrебитель tomoshabinsiz. Ya'ni hech qanday hissa qo'shmaydigan, qasdir ma'noda shu parazitsimon tomoshabinsiz. Sizga qanaqa vloger kerak? Xuddi o'ziga o'xshagan vloger kerak bo'ladi. Biroz achchiq bo'ldi. Oxiri videoni, lekin menimcha videoni shu joygacha ko'rganlar bu gapimdan xafa bo'lmaydi, chunki bu so'z sizga tegishli emas. Siz mas'uliyatlisiz, shuning uchun ham mana shunchalik quruq gapni 15 daqiqa ko'rib o'tiribsiz. Shuning uchun sizga ming bor rahmat. Shunday ekan, videoni shu joygacha ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, tinch bo'linglar.